assalomu alaykum assalomu alaykum azizlarimiz xonimlar va janoblar instagram odnoklasnik hamda telegram YouTube va youtube saytida bizni kuzatib boruvchi aziz obunachilarimiz biz hozir sizga bir yangilikni biz uchun anchadan beri kutilgan yangilikni sizga yetkazmoqchimiz va ko'p kuttirmaymiz nasib qilsa ertaga 1 mart soat 17:00 da barchangizda Flowers gullar agentligining shaxsiy ofisiga ya'ni magaziniga taklif qilib qolamiz ertaga soat 17:00 da ochilamiz nasib qilsa xudo xohlasa ancha yillik ancha yillik ishlarimizdan so'ng va nihoyat niyatlarimizga yetdik ertaga barchani kutib qolamiz super yangilik biz uchun va albatta shu o'rinda barcha obunachilarimizga do'stlarimizga qadrdonlarimizga Flowers kunlar agentligining har bitta obunachisi bu biz uchun men uchun haqiqiy do'st har doim bizni qo'llab quvvatlaganingiz uchun barchaga rahmat ertaga kutib qolamiz juda ham xursandmiz kayfiyat a'lo darajada ertaga ko'rishguncha rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling hozircha xayr azizlar xursandchiligimizdan yodimizdan ko'tarilibdi azizlarimizga do'stlarimizga qadrdonlarimizga manzilimizni aytib o'tamiz manzil 17 maktabgacha ta'lim tashkiloti ya'ni samarqand tumani turkman mahallasida joylashgan kelinglar nasib qilsa kutamiz ko'rishguncha